Akalar, trader ishqibozlari bormi? 25-yil ichiga borib 5000 dollar kirib ketgan ekan. Akalar, Premier Plus versiyasi 25-yil. Necha yurgan dedingiz aka? 20 ming kilometr. 20 ming. Tonirovkasi bu ham ГАИ gacha. Yo'q, bor. Ha, buni tonirovkani ruxsatlari bor ekan. Ichki holatlarini ko'ringlar aka. Чётко qilib qo'yilgan ekan. Ammo mashina bor, масло turibdi. Порог lari ham bor ekan. Balon holatlari чётко turibdi. Ichki holatlari aka, круговой nima шумка si bor ekan buni. Mashina ammo haqiqatda чётко turibdi. Benzinda bu. Benzin. Benzinda. Propan gazi bor. Ha, propani bor. 4 поколение propani ham bor ekan. 25 20 ming yurgan. Akalar, bunaqa mashina kam bo'ladi. Nech pul aka? Siz obunachilaringizga 19,5 ming dollarga beramiz. 19,5. Akalar, qiziqqanlar bo'lsa bemalol Kelishib qolsangiz bitta o'tib beramiz yana. O'tib beramiz, a. Kelib ustida bemalol договор qilaverasizlar. Moshina omma haqiqatda чётко turibdi. RS облицовка lar qilingan, hamma yoq qilingan. Aka, moshina tayyor, kelasiz, olasiz, minasiz. Hech qanaqa расход i yo'q. Nomerlari xo'p, 93 484 20 04. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar.